Salom. Agar siz maktab o'quvchisi bo'lsangiz, katta ehtimol men sizning kundalik turmush tarzingizni juda yaxshi bilaman. Ertalab maktabga borasiz, undan keyin ona tili adabiyot, tarix, ertasi kuni matematika, ingliz tili. Zerikib ketmadingiz mana. Agar men sizga hozir sarflayotgan vaqtingizni, mablag'ingizni va energiyangizni xususiy maktabga sarflasangiz, hozirgidan-da yaxshiroq holatda bo'lishingiz va kelajakda bundan-da yuqoriroq maqsadlarga erishishingiz mumkinligi haqida aytsam, qanday fikrda bo'lasiz? Bilaman, kimdir buni iloji yo'q deb mahalladan tashqariga chiqmagan opa-akalarni gaplariga kirib, ularni tutgan yo'lini tutib o'tiraveradi. Kimdir esa qiladi, muvaffaqiyatga erishadi. Hayot shunday. Target xalqaro maktabi biznes va IT ga ixtisoslashgani uchun sizga universitetda o'tiladigan fanlarni o'tadi. Biznes, marketing, SMM va IT dagi yo'nalishlar. Va bundan tashqari biz viloyatdan keladigan o'quvchilar uchun maxsus yotoqxonamiz ham bor. Agar yoz faslini bekor o'tkazishni istamasangiz, sizni kutyapmiz. Ammo hammani ham qabul qila olmaymiz. Talab juda ham yuqori. Balki shoshilish paytiga gandar.